Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Fitna safi ko'paydi, taqvo dinga kamaydi. Har jon berda musofir, hech kim zinda qolmaydi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Fitna sabil ko'paydi, taqvo dinga kamaydi. Har jon berda musofir, hech kim zinda qolmaydi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Hayo yuzg'a kam bo'ldi, vafo so'zg'a kam bo'ldi. Aksar mardim gunohga, xato ishg'a jam bo'ldi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Namozlar bo'ldi qazo, amallar bo'ldi riyo. Savmu salo kamaydi, ko'ngillar bo'ldi qaro. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Mehru vafo qolmadi, zikru duo bo'lmadi. Hamma g'amga mubtalo, xavfi xudo qolmadi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Yurakga yo'q e'tiqod, islomga yo'q ijtihod. Aksar behimmat bo'lgan, bul dinga yo'q ittihod. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Bir dunyoga g'aflat ko'p, majlislarga g'aybat ko'p. O'lgan aksar vijdonlar, yomon yo'lga rag'bat ko'p. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Sharru rasvo ko'p bo'ldi, ayshu mazo ko'p bo'ldi. Hech kim beg'am emasdur, dodu vaylo ko'p bo'ldi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Husnu shabob havo bo'ldi, fisqu xarob juda bo'ldi. Aksar yigitlar bekor, charsu sharob balo bo'ldi. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Kibru g'ururlar ko'ring, jurmu fujurlar ko'ring. Aksar inson lazzatga, zulmu kufrlar ko'ring. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Ayollar chiqdi uyidan, ro'mollar tushdi boshidan. Dunyo bo'ldi beniqob, hijoblar uchdi yuzidan. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Rasmu ravoj ko'paygan, raqsu mazoj ko'paygan. Ba'zi xalqlar isyonga, marzu iloj ko'paygan. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Qur'on tilovati kam, iymon inoyati kam. Aksar mashg'ul dunyoga, rahmon ibodati kam. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Halol harom farqi yo'q, iymon islom nazmi yo'q. Aksar o'zg'a sargardon, ilmu olim qadri yo'q. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Kizbu yolg'on behisob, yomon gumon behisob. Hamma o'z nafsi diyor, kufru isyon behisob. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Ajab ajab lazzatlar, balo bo'lgan rishvatlar. Aksar sunnat amal bo'lmas, ravo bo'lgan bid'atlar. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Keldi qahtu qimmatlik, keldi faqru zillatlik. Hech jon rohat emasdur, keldi xavfu dahshatlik. Ay musulmon birodar, ochg'il ko'zingni. Qiyomatning alomatidir, oxiratning bidoyatidir. Aksar g'obu g'aflatga nasihatning nihoyatidir. Qiyomatning alomatidir, oxiratning bidoyatidir. Aksar xobu g'aflatga nasihatning nihoyatidir. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni. Musulmonlar, turinglar, juhdu jihod qilinglar, hamma bo'lsin ittifoq, aka uka bo'linglar. Musulmonlar, turinglar, juhdu jihod qilinglar, hamma bo'lsin ittifoq, aka uka bo'linglar. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni. Zamona oxir bo'ldi, nishona zohir bo'ldi. Hammaga bo'lsin ayon, Abul Fayz Zokir bo'ldi. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni. Zamona oxir bo'ldi, nishona zohir bo'ldi. Hammaga bo'lgan bayon, Abul Fayz Zokir bo'ldi. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni. Ey musulmon birodar, ochg'in ko'zingni.